français pour vous, pour les amateurs de la langue française. Donc, on va commencer. Navbatdagi mavzuyimiz nimaligi va qaysi mavzuni o'tishimizga juda ham qiziqayotgan bo'lsangiz kerak. Xo'sh, bugun siz uchun qaysi mavzuni olamiz? Donc, le thème d'aujourd'hui est le genre du mot, c'est-à-dire le genre du mot, utilisation des articles. Bugungi mavzuyimiz so'zlarning turi va ya'ni bu rus tilidan olib aytadigan bo'lsak, roda ya'ni женский rod ayol turkumi va мужской rod erkak turkumi va artikllar, ularning turlari qo'llanishini o'tib boramiz. Biz bundan oldingi darslarimizda artikllar borasida ozgina bo'lsa-da tushunchaga ega bo'lganmiz. Esladingizmi? Juda ham yaxshi. Demak, biz bugun bu mavzuyimizni to'liq o'tib, bilimlarimizni mustahkamlaymiz. So'zlarni turkumga bo'lib, ularning oldiga artikl qo'yish orqali fransuz tilidagi eng asosiy bo'lgan qonun-qoidalarga biz rioya qilib, bu tilni o'rganamiz. So'zlarning turi, turkumi, qaysi rodga, qaysi turkumga xosligini bilish bu fransuz tilidagi eng kerakli bo'lgan qoida hisoblanadi. Ularni nimaga asoslanib bilamiz? Oxiridagi qo'shimchalariga asoslanibmi yoki artikllarimi? Unisi ham, bunisi ham bizga juda qo'l keladi. Demak, artikllar har bir tilda, ya'ni har bir chet tilida artikllar mavjud. Fransuz tilida ham artikllar article, les articles ko'plikda, article birlikda, ya'ni les articles bu artikllar degan ma'noni bildiradi. Artikllarimiz fransuz tilida ikki turga bo'linadi. Article défini, article indéfini. Ya'ni les articles définis, les articles indéfinis. Bu nima degani? Defini aniq artikllar, ya'ni aniq bo'lgan narsa buyumlarga ishlatiladigan, aniq bo'lgan otlarga ishlatiladigan artikl hisoblanadi. Les articles indéfinis bu noaniq bo'lgan so'zlarimiz va otlarimizga nisbatan qo'llaniladigan artikllar hisoblanadi. Defini artiklimizga la, le, les kiradi. Ya'ni la ayol turkumidagi, ya'ni женский roddagi so'zlar uchun qo'llaniladi. Le yoziladi, le deb o'qiymiz. Le artikli erkak turkumidagi, ya'ni мужской roddagi so'zlarimiz uchun qo'llaniladi. Le esa bu ko'plikda, ya'ni aniq bo'lgan narsa va buyumlarning ko'plikdagi holatiga nisbatan qo'llaniladi. Masalan, la artikliga la famille so'zini qo'llashimiz mumkin. Le artikliga sac, ya'ni sumka qo'llashimiz mumkin. Lega esa ko'plikda, masalan, oilalar demoqchi bo'lsak, les familles deb qo'llaymiz. Bunda famille so'zimizning oxiriga ko'plik qo'shimchalarini qo'shamiz. L'article indéfini bu noaniq bo'lgan shaxs va narsalarga qo'llaniladigan noaniq artikl ko'rinishi hisoblanadi. Bunda ayol turkumidagi so'zlar uchun une qo'llaniladi. Erkak turkumidagi, ya'ni мужской roddagi so'zlarimiz uchun un qo'llaniladi. Un deb talaffuz qilinadi. Ko'plikdagi shaxs va narsalarning noaniq artikli esa de tarzda qo'llaniladi. Bunda oxirgidagi s harfi ishlatilmaydi, ya'ni talaffuz qilinmaydi. Un, de. Demak, la, le, les. Un, de. Ko'pchilik fransuz tilini o'rganish borasida o'rganish davomida artikllarni, ayniqsa aniq artikllarni qo'llashda la va le artikullarini ko'pchilik almashtiradi. Unda esa ortiqcha o harfining borligi bizga ayol turkumidagi, ya'ni женский rodga ishora bo'lsa, bu yerda bu erkak turkumidagi artiklimizni oxiridagi o harfi buni aksini beradi. Shundan biz unga o'zimiz uchun belgi qilib ularni yodda saqlashimiz mumkin. Masculin, masculin. Les noms des langues français, slovaque, etc. Les règles du genre masculin. Voici des règles générales sur les noms masculins. Les noms d'arbres: amandier, chêne, érable, pin. Les noms de saison: printemps, été, automne, hiver,
Le nom de mois, janvier, juillet, décembre. Le nom de jour, de la semaine, lundi, mardi, dimanche. Les noms avec les terminaisons suivantes sont masculins. Aimant, commandement, événement, retirement, hier, courrier, quartier, croque, tank, long, papillon, melon, salon, oir, miroir, réservoir, savoir, rond, citron, macaron, vigneron, sm, capitalisme, cynisme, mécanisme, ton, bâton, canton, piéton. La plupart des noms avec les terminaisons suivantes sont masculins. Âge, bagage, courage, garage. Exception, cage, image, plage, rage sont féminins. Que, bloc, parc, tabac. Exception, aérobic et fac sont féminins. D, accord, canard, léopard. Exception, barmette est féminin. J, bourg, rang, sang. Exception, Santiago est ton féminin. Jardin, lapin, train. Exception, fin, main sont féminins. On va continuer. Ist, hédoniste, motoriste. Exception, liste et piste. Album, dénime, grand. Exception, fin. Nom, canon, champignon, oignon. Exception, guénon. Homme, automne, idiome, syndrome. Exception, cardamome. Accent, aéroport, désert, mot. Exception, forêt, nuit, dents et part. Bijoux, château, niveau, nœud. Exception, eau, peau, vertu. Autofocus, jus, radius, virus. Exception, Vénus. Féminin. La plupart des noms avec les terminaisons suivantes sont féminins. Sion, correction, rédaction, orientation. Exception et bastion. Ude, attitude, étude, fraude. Exception, coude et prélude. Les noms avec les terminaisons suivantes sont féminins. Ad, décade, olympiade, salade, aison, maison, raison, saison. Zion, révision, télévision, version. Sion, admission, compression, passion. Noms avec deux genres. Beaucoup de noms peuvent avoir les deux genres. Parfois, le genre détermine le son du mot. Le livre,
c'est un assemblage de feuilles désécrites. Le livre, unité de boîte. Le page, c'est jaune noble. La page, c'est la côté d'un feuillet. Le tour, tournage. La tour, c'est un bâtiment. Parfois, les deux genres sont possibles. Après-midi, enzyme, interview. Beaucoup de noms se rapportant à des personnes et des fonctions, professions ont la même forme, féminin et masculin. Architecte, diplomate, stomatologue. J'espère que vous n'êtes pas fatigués, mes chers amis, parce que nous avons appris les choses importantes du français. Men o'ylaymanki, siz charchamadingiz. Barcha o'rgangan bilimlarimiz sizga kelajakda asqatadi deb umid qilaman. Kelgusi darsimizda ko'rishamiz.